Assalomu alaykum, hurmatli Xorazm narxlari obunachilari, yurtdoshlar. Biz qog'ozga ko'rib turasiz, Hazarasp yem-eshak bozor etdik. Shu yerda xudo qilingan o'tinlardan so'rab o'tamiz. Bu yerda somonlar, obunachilar, o'tinlar, xo'japoya, bu yerda yemchilar turibdi. Qanday o'tamiz qo'llangancha, shular hozir qattiqroq so'rab o'tamiz. Assalomu alaykum. Alaykum. Jallamasiz, ishlar yaxshimi? Sog'liqlar yaxshimi? Shu rahmat. Aha. Ozroq bo'lamas obunachilar, lekin prinsip oz emas bu. Aha. Kichkina emas prinsip. Yana. Yurakchalarni qizartirib, yana aka ukalar yuboringlar. Aha. Yana o'diragan. Nima bu? Gujum bilan iyda bu. Gujum bilan jiyda. Ha. 100% pesha kiradi u. Aha. Kasalga chaqilingan, aylangan. Ha. 4-5 kun tashlab o'tak beradi, xudo xohlasang. Katta vaj. Aha. Qarni tenda turgani ham holding bo'lib turibdi bu. Tarang parang aralashgan emasmi? Yo'q. Svit pit yo'q axang. Yo'q. Gujum bilan jiyda axi. 100% iyda bilan gujum. Kurma bu? Ya naroqmi? Yo'q, bu kartenda qon. Kartenda qanay? Bahosini necha deb aytamiz bahosini? 1,5 deb turamiz. Kelishib beramiz obunachilar. 1,5 million so'm aytamiz. Ha, lekin prinsip ham Desam katta, hava, дополнительный ustuna yana kuzini ham qo'yilgan buni ko'rib turibsiz. O'zi aslida ibidan bo'ladi bu. Yana bu yana qo'yilgan, hurmatli obunachilar. Ham sotolmay o'tirgan o'tinchilar bo'lsa, o'tin olamiz, ham kasb ham olamiz, ham Bor go'zal kasb ikki Ava, kasb ham olamiz, ham sotolmay o'tirgan bo'lsa, obunachilar bo'lsa, Aha. telefon nomerini aytamiz. 88 211 61 60. Telefon urasizlar, xudo xohlasa. Shunda buni kelishib berasizmi? Evet. Necha so'm beramiz kelish? 1 million 350 ga beramiz. 1 million 350 gami? Ava, obunachilar. 1 million 350 ming so'm ayna ko'rib turibsizlar. Jiyda bilan gujumlarlar. Xudo Ham xohlasa. o'tin ham olamiz, ham o'tin ham sotamiz. Ham sotamiz, ham olamiz dedilar. Borib o'zimiz kesib ham olaveramiz dedilar, xudo xohlasa. 88 211 61 60. Bo'ladi, yaxshi, sog' bo'ling. Telefon qilasizlar yana. Necha qo'lam ekan? Necha so'm ekan bu? Sizga emasmi? Necha so'm bu? 600 kelishaman. 600 so'm ang. Tut taqimang. Tut yana 600 so'm ekan bu aytilishi. Necha so'm berilmadi azon bilan? So'radilarmi? 400 so'radilarmi? Nima desang? 500 dan tashlaymiz. 500 dan olib beramiz dedilar yana. Nomerlar yo'qmi? Bu Ayting. 93 dan 93 dan 703 703 62 32. 62 32 ekan. Bo'ladi, yaxshi. O'tlarni tushiramizmi? Ag'a? Necha so'm berasiz buni? Yo'q, qayting bitta. Bittaki 500 deydilar shu yana. O'din bo'lsam o'dinjon ekan lekin, haqiqatan yana. O'din bo'lsam o'dinjon ekan. Eshak bo'dan ekan. Og'ir, lekin sal bitta qimmatroq qo'ydi, qimmatroq bo'lib ketdi. 400 lira to'g'ri kelsa, asa. Traktorning prinsipidagi o'tlarni sizlarga tushirib o'tamiz, hurmatli obunachilar, xudo xohlasa. Erikmi bu? Erik. Erik ha? De. Mana. Kuzubdan sal o'tib turibdi degan bo'ladi. Aralash shunda. Aralash. Jiydam bor, erik ham bor, gujum ham bor ha. Bahosi 1 million 600. 1 million 600 ming so'm ha. 1 million 600 so'm ekan yana. Telefon nomerlar bormi? Telefon nomerlar bormi? Telefon nomeri bor. Necha so'm bittaki buning? Bittaki 1 million 550. 1 million 550 ming so'm ha. Nomer aytasizmi? Aytamiz hozir. Enasi. Aralash kuralash ekan bu. 3 3 4 xil ne bor? Tarangi ne yo'q axir? Tarangan bor. Ha, bormi? 90 99'dan 99 dan 557 Ha, 20 24 34. Nedansiz endi? İsmail Eşan. Ismoil Eshan. 1 million 550 ga olib berasizmi mana? Aa, Bo'ladi, yaxshi, sog' bo'ling. içinde. 1 million 600. Assalomu alaykum. Qo'chapaya kimga Qo'chapaya? Sizniki emasmi? Necha so'm ekan? 4. Bir kultasi 4 ming so'm ekan. O'rilganmi ya bu? O'rilgan ekan bu. 4 ming so'm. Nechadan beramiz? 3800 dan olib berasang. Nomerlar bormi? Aytingiz. 93'ten 867 32 22. Necha kultasi olib berasiz kamida? 100'den bir iki aytarası laf Necha? 100 100dan ha? Ha. 100 dan o'tdi tamom olib berasiz ag'a. 150 kultasi 3800 so'mdan. 3800 dan ha? Yaxshi. Bo'ldi, bo'ldi yana. Damarlimi bu? Bu damarli, Xo'japay. Assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz ish yaxshimi? Muncha so'm aytasiz ag'a? 5000 deb tur. 5000 so'mdan ha? Bir kulta, Kulta bor, ikki kulta bor masalan. bir kulta xochapaya damolisi 5000 so'm aytamiz. Nechadan berasiz? Beshdan shuni tashlab beraman. 5 dan, ha? 102 kulta bor ekan. 2 kultasi bonus deydilar. 100 kulta olib borib beramiz deydilar. Men bilan aytib ko'rasizmi? 97 092 03 76. Vallahi telefon arasida. Izi bor. Aha. 50 kultasi olib borib berasizmi? Beramiz. Bo'ladi, yaxshi. Sog' bo'ling. Sizga bu? Necha so'm aytdingiz og'a? 5 5. 5000 so'm, ha? Bir kulta xochapaya 5000 so'm. Damorlisi. Bu ham o'zi o'zi. Ayting nomerlari. 77lik Mhm. 736 24 84. Telefon arasida qolsa. Dastlabki bor. Necha kultaga? 100 yildan yuqorisan dastlabki bor. 100 kultadan o'ssami? Bor, 100 yil dastlabki. Yaxshi. Somon tushiramiz. Nima bu alangamang? Sholi somon. Necha so'm bo'ldi bu kultasi? 10 ming so'm, ha? Pontdan chiqqan pontdan. Bir kultasi 10 ming so'm ekan. Emas. Yomg'ir suv degan emas. Bassan to'rtdan uyda. Ava. Kultasi somonni dim bo'sh ekan lekin mana qarang, somon dim bo'sh ekan. 1 metr basadan kiyib ketdilar 1 metr. Necha so'm bo'ldi? 10 ming so'mdan ekan. Nomerlarni aytib ko'rasizmi? 99dan 99lik 557 557 24 34. 24 34 hang. Necha kulta olib borib berasiz kamida? 50 kulta. 50 kulta olib borib berasiz hang. O'ndan kelishasizmi ozroqmi? Kelishib bo'lmaydi hang. Somon haqiqatdan zo'r ekan yana. Bo'sh somon, somon bo'sh. Bu yerda yana somon bor, xudo xohlasa hurmatli obunachilar. Shollikmi bu? Shol somon hang. Shol somon xudo xohlasa hurmatli obunachilar ko'rib turibsizlar. Nechadan aytdingiz og'a? Nechadan aytdingiz? Nechada? 9000 so'mdan hang. Tushirmayapman. Tushirmayman. 9000 so'mdan hurmatli obunachilar bir kulta nasi shol somon bir kultasi 9000 so'm ekan. Nomerlarni aytib qo'yasizmi? Necha nomerlarni ayting. 93 dan 752 67 37 dang. Bug'doy somon sotiladi. Bug'doy somon kultalangani bormi? Ha. Yo'q, hang undan. Arslon sotibdilar. Xo'chapayam bormi? Yekan ham bor. Nechada? Yekan 7000 so'm. Xo'chapaya 5 dan. Damarli. Bo'ladi, yaxshi, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Ağa yaxshimisiz? Yaxshimi? Assalomu alaykum. Sog' yaxshimi? Ish yaxshimi? Shol somoncha so'm bo'ldi ag'a bugun. Top toza-ku ag'a. Suv pu degan emas-ku bunga. Necha so'm aytdingiz? 10 mingdan, a? Shol somon bir kuttasi 10 ming so'm ekan. Somon zo'r ekan haqiqatdan. Ko'rib turganlaringizni. Yo'q. Ag'a nas olaman nas so'rab turibdi. Buni bug'doy somon kittasini so'rab turibdilar. Bormi? Nomusi kiplimi? Ha. Bor, Bug'doy somonning kiplisi. bor, bor. Nomer aytib qo'yasizmi? Hava 94'te 310 66 90. Bug'doy somon bir necha so'm? 18 ming so'm. 18 dan ang. Buni 10 ming so'm, bu 18 dan ang. Telefon rajda qolsa yana. Yaxshi. Yaxshi. Kunjara necha so'm bo'ldi kunjara? 7200 so'm ang. Urganchki. 7200 so'm ekan. Kalkan. Kunjara 7200 dan Urganch deydilar buni ko'rib turib. Masalan, Isa qarang, Isa. Nafis kunjara ekan. Ko'rib turibsiz. Kepak necha so'm ag'a kepak? 90 ming so'm ha? Oqo'rg'onmi? Oqo'rg'onmi? 90 ming so'm ekan yana. E bu nima bu? Shurutmi bu? Bu patos necha so'm? 15 kilo 65 ga beramiz ha? Chigit posti. Buni shunda 7200 dan bo'lib turibdi. Ko'rib turibmiz, yemingizga turibdi, yemingizga. Nomerlar bormi? Nima aytma? 93 281 54. Telefon qilasiz aloqasi yana. Lekin yem haqiqatdan sizlar qilgan. 7200 dan. Shurot necha so'm bo'ldi shurot? 6000? 6000 so'm ekan shurot yana. Bu nima kilosi necha so'm bo'ldi dedingiz? 4,5 kilosi. Ha? Yana. Bu nima bu? Kombikorm Ankaniki 3000. 3 ta lang. Voy, yaxshi sog' bo'ling. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Jonimiz yaxshimi? Kunjaralar necha so'm bo'ldi? Kunjaralar bu. Qilchagan bolasi? 7300 so'mdan kunjara. Ko'rdik masalan. Isa qarang, Isa yana. 7200 so'mdan. Assalomu alaykum, jonimisiz? Yemingizga turibdi, yemingizga. O'kazaverib, nimaga aytib o'tirsan buni? Yana. Kepak elçisi mod kepaklar. Assalomu alaykum. 90 man. 2 man. 90 ming so'm ekan kepaklar. 25 kilosi bilan. Hormasan, horma. İşte yaxshimi, oydinmisan? Oydin. Yana. Nechadan tutsaydi buni? 7300 7300 mi, 7200 mi? 300. 300 ha? Yana. Oydinmi ishlar? Yaxshi. Necha so'm bo'ldi ekan og'a, sizniki emasmi? Assalomu alaykum. Necha so'm bo'ldi og'a? Buğday 4000. Buğday 4000 so'm ha? Bular nima bular? Drablkami? Necha so'm og'a? 3200 so'm drablka. Ushoq bormi? Hammasi durabilgan. Hammasi drablka 3200 so'mdan. Buğday 4000 so'm dedingizmi? 4000 so'm buğday yana. Buncha berasiz asala. Shundan berib turibmiz. Bundan sotib turibmiz. Shundan berib turibdi. 3200 so'mdan yana. Telefon nomerlar yo'qmi og'a? Telefon nomerlar? 93. 93 862 93 dan 862 67 67. Drablka bug'doy bor. Yaxshi. Bug'doy somon kimniki bo'ldi? Bug'doy somon. Somonlar kimniki bo'ldi bular? Ishlar yaxshimi? Sog'liq yaxshimi? Necha so'm bo'ldi bug'doy somon bu? Somon 1 million 800 oldi. 1 million 800 so'mmi? Medaroq ekan bu, ha? Meda ekan bu yana. Suvoq ham ketadi. 1 million 800 so'm bir setkasi. 1 million 800 so'm, ha? Bittagina Bittaki adresga qarab kelishtirib beramiz. adresga qarab, ha? Nomerlar? 94'ten 315 12 42. Telefon raqamida, ha? Xudo xohlasa. 1 million 800 so'm adresga qarab kelishamiz. Adresga qarab kelishtirib beramiz. Satildimi bu? Necha berdingiz? Satildimi bu? Yo'qmi? Satıldı. Necha so'm berdingiz? Buni yakın rakam berdik. Ava. 1 million 550 1 million 550 yakınroq, ha? Vau, yaxshi. Somonlar arzon bo'ldimi, men qimmat bo'ldimi? Yaxshimi? Sog'liq yaxshimi? O'sish bormi? Qaytish yo'q, o'sish bor, ha? Bug'doy somon. Buğday somon. Necha so'm aytamiz bu? 1 milyon 800 ming so'm bo'ldi. 1 million 800 so'mmi? 1 million 800 so'm. Avvalgiga qaraganda miydaroq ekan bu, ha? Sorti suvoqni rejimi o'tadi ekan. Yana hurmatli obunachilar, 1 million 800 so'm ekan. Ko'ramiz, bemalol. Yaxshi. Suvoqqa bemalol ketaveradi. Nomerlarni aytib qo'yamizmi? 94'te Tamam. 3 tane 0 97 07. Bemalol telefon uraveradi. Kelishib beramizmi? Kelishamiz. Adresga qarab Yaxshi. Aytib beramiz. Vau, yaxshi. Sog' bo'ling, salomat. Kuzib deganlar kuzib, 8 8 ha? Xudo xohlasa. Shol somon kam topiladimi? Topiladi. Shol somon topanmi? Bo'ladi, yaxshi, sog' bo'ling. Shol so'ymiz bugun go'shtlari. To'rtta dedingiz, ha bularni? Bitta 4 ming so'm ekan. 3,5dan beraman deysizmi? 3,5dan beraman. 3,5dan ha? Bir kuttasi 3,5dan beraman deydi yana. 4 ming so'm maktub turadi go'shtlar. Ko'rib turibmiz, zakunni, zakunni. Nomerlar bormi? Nomer beray yo'q, kesillik şöyle alıp. Kesillar, ha? Ava. Bor, yaxshi. Yine kesillar tayyor. Yaxshi. Qo'shib qilamiz, qo'shib ish yaxshimi? Sog'liq yaxshimi? Shu go'shtmi? Ava. Necha so'm bo'ldi go'sht? 5 dan. 5 ming so'mdan ha? 5 ming so'mdan kuttasi ha? Bir kuttasi 5 ming so'm aytamiz. Yana. Kelishib beramizmi? Kelish. 4dan beramiz ha? Nomerlar bormi? 94 dan 319 319 57. 02 57. Telefonlarda. Nechadan berdingiz buni? Nechadan ketdi? 4dan? 4,5 ha? Bu yerda 4,5dan. Mana. Kuttasi. Ajoyib-ku, ajoyib bo'shqina. Qo'ylar odam ketadi, dam qo'ylar. 4,5dan ketdi yana. Bu rahmat bilan bo'lmagan axir. Ag'am aytib turlar, buni cheklanma miqdorda bor dedilar. Bo'g'ani kultali dedilar, bo'g'ani kultali. Hammasi shundan go'k emas, zakon nima? Shunlar yana 3 dan dedingizmi? 5'ten. Ha, 5 ming so'mdan, ha? 5 ming so'mdan. 3 ming gulda bor. Cheklanma miqdorda. 4,5dan. Nomer ayting, nomer. 99'luk 218 Aha. 74 76. Bo'ldi, yaxshi, sog' bo'ling. Telefon razlayna.